Bugün yolga chiqdik. Yettita mashina. Mana bu tepadagi 3ta, pastdagi bilan 4ta Long Island yo'ldan oldim. Mana bu oxirgi 3tasini Pennsylvania'dan oldim. Hozir uni Clendwood'da mashinani tashlab ketdi. Katta parkinglarda turibmiz. Katta parkinglar. Mana bu mashina Maserati. Eski mashina. Bechora bitta klientim tiket oldi bu uchun. Uyiga kira olmadim. U yerda truck sayni bor ekan. Keyin o'zi haydab chiqdi. Haydab chiqqanda buni 20 metr haydab chiqqanda politsiya ushladi. 20 metr haydaganda politsiya ushladi. Bu mashinani sotgan internetda. eBay'dan sotgan bittasiga registratsiyasi yo'q, nomeri yo'q, i politsiya сразу ushladi. Iman o'sha yerda edim. Men unga aytdiki, nega bu shofyor haydamayapti? Seni haqqing yo'q, pravasini oldi, ikkita tiket berdi bunga bechora boboyga. Keyin towingni chaqirdi. 20 metr uchun towing truckni chaqirdi. 20 metrga shu mashinani agar towing bilmasang, mashinani evakuator o'zbek kinosi bilmaydi ruschasi evakuator 20 metr uchun evakuator chaqirdi shu mashina uchun i nimaga tiket berdi shofyor buni xo'jayiniga chunki bu mashina eski bu umuman haydamagan ekan eski kraskalari ham juda yangi turibdi anchadan beri bu turibdi ebayda sotdim i shunaqa politsiya yomon nima chiqdi politsiya lekin menga tiket bermadi menga tiket bermoqchi edi pravamni oldi yaxshi gapirdim kuldirdim kuldik keyin san prav dedim san to'g'ri bularga bu yerni politsiyalariga hamma vaqt agar sport qilsa yomon ko'radi bularni politsiyasi amerikani politsiyasi juda ham yomon ko'radi sport qilsa tiket ham berishi mumkin man narushenie qilganim yo'q ko'chani o'rtasida parkovka qilgandim shunga man uzr so'radim keyin keldi shtraf berdi logbookni so'radi hammasi joyida maniki logbook ELD logbook qaytarib berdi sanga hech qanaqa o'rin hech nima yo'q bechora boboyga tiket berdi 1969 yil Chevrolet Camaro sotuvchi ebayda sotgan amerikada shunaqa mashinani ko'rmasdan odamlar internetdan sotib olishadi shunaqa mashinani haydamagan просто rasmlarni ko'radi mashinani и sotib oladi bilmayman shuni 15,000 dollarga sotib olgan man olmasdim masalan kimlar qiziqadi endi bilmaysan o'zbekistonga 06 bo'lsa kerakda bu eskilar yaxshi narxda bo'lsa kerak bular ham faqat shuni 15,000 deb tashlaydi ichi original hammasi chotki lekin baribir ham qimmat bular hammasi klient hammasi bu klient mana bular klient hammasi klient bular hammasini man keshga olganman hozir olib borsam mana nima qilaman maqtanish ham emas bu yerda nima deysam ba'zi birlar kommentariyimda yozgan bitta shunaqa endi ular hayotdan qolgan deb o'ylayman shuncha ish qilsa bu gap maqtanishdan o'zbek bolalari bilsin masalan ishlasin xohlasa ishlasa pul topadi juda ham yaxshi topadi mana bu mana shu lodim masalan nyu yorkdan chiqdim texasgacha hammasini hisoblab chiqsa 7,000 dollar bo'ladi naqd pulda 7,000 dollar naqd pulda shunga bu maqtanishas odamlar qiziqadi man bilaman bir ikkita bolalar so'rashdi qancha qilasan bitta mana bitta o'rtog'im ham manda hozir ishlayapti ular ham ko'p manga savol juda ham ko'p savol beradi manga o'rtog'im bitta tripda qancha qilsa bo'ladi nima qilsa bo'ladi deb bitta tripda har xil bu 7,000 juda ham man zo'r oldim to'g'risini aytsam bundan oldin bir marta bo'lgan bu Houstonni suv bosganda man u yerdan 8,000ga ham kelganman bitta trip shunga nima desam bu lot yaxshi bo'ldi qaytishda ham shunaqa bir 5,000-6,000 atrofida bo'ladi
bir hafta nima qilganda. Zato endi ba'zi birlar aytadi, bizlar xizmatda ishlaymiz, ular xizmatda degani refer u boshqacha license, u ximikatlarni toshadi. Ular ham shu atrofda pul qilishsa kerak deb o'ylayman. Chunki ular ham bir so'raganimda hozir haftasiga shuncha qilyapmiz dedi. Bitta bizlarni plus minuslimiz, bizlarniki naqd pul, ularniki chek shotlarda tushadi. Ulardan atchot berish kerak hammasi. Men ham atchot berishim kerak hammasiga emas. Bu yana video tarqalib ketmasin. Shu bo'lsam hozir yo'lga chiqaman, ovqatlanaman. Mashinalar hammasi yengil mashinalar, kattalarini olmadim. Chunki o'sha kattalarni pulini bular beryapti, mana bular. Hammasi pashi bilmayman, hozir juda ham busy. Bitta trakim hozir Kaliforniyadan kelyapti. U ham hozir Kaliforniya ham juda ham busy. Kaliforniyadan Los Angelesdan New Yorkgacha 10,000 atrofida, 10,000 9,000, 9,000, 9,500 bilan ketdik. 10,000 bilan kelyapmiz. Shunaqa. Lekin Texasga yaxshiman, men boryapman. Mayli ham qalta Los Angelesdan pashti 2 barobar qisqa. Shunaqa. Mana o'ylaminglar bu bola. Maqtanish uchun videoni odamlar ko'rsin, qiziqsin, havas qilsin. I maslahat bo'lsa qo'yinglar kommentariyada. Biron savollaring bo'lsa demoqchiman. Hamma vaqt men javob berishga tayyorman, o'rtoqlarim ham biladi, mani bilgan inson biladi. Qo'limdan kelgancha o'zimiz yildi bo'y odamlarga ko'proq o'zimizlarga maslahat berishga tayyorman. Beraman, yordam ham beraman, savollarga javob ham beraman. Chunki men xohlayman bularni o'zbek odamlarimiz kelsin, ishlashsin, pul topishsin. Qanday desam, ular ko'p topsa, men ham ko'p topsam, men xursand bo'laman. Shunaqa. Shunga ba'zi bir odamlar, akajon, aytmang, narxini nima qilasiz, trakchilarni aytib, trakchilar ko'payapti degan gaplar ham bo'ldi. Lekin qanday desam, menga yosh o'sha nima bor, baribir bilinadigan narsa. To'g'risini aytishdan nima aldashdan nima foyda demoqchiman. Shu ustida o'tiraman. Odamda o'rnim ham bo'sh qoldi. Bizda elektronni mana logbook, masalan, kursdan elektronni logbookni yechish kerak. Mana bu elektronni logbook. Qayerda to'xtaganim, qayerda olganim, bunda bilaman, qizil yonib turibdi. Mana bularni o'z o'zgartirsa bo'ladi. Mana bu yerni ofga chiqaramiz, yarim soat dam oldik deb. Buni o'zgartirish iloji bor, kompyuterim bor, o'zi bir minutda o'zgartirib yuboraman hammasini. Yana yangidan vaqt qo'shamiz. И shunaqa logbook. Mana bu yerni almashtirsa bo'ladimi bilmayman, biroq qilmayman. Hoz ko'rsataman yana o'sha bo'yni. Shunaqa yo'lga chiqamiz.